hozirda kabaning atrofi bo'shab qolganini ko'rib <chord> juda ham qayg'uga botdik oldinlari hech ham bunday ahvolga kelmagan ekan ustoz siz nima deysiz buning sababi u yerga loyiq insonlar bormagandamikin axir hamma ham tavof qilib qaytgach to'g'ri asl mo'minning yo'lidan yurmay zalolat ishlariga ham qaytib kelmoqda ku ustoz shu haqida fikr bildirsangiz bismillah vassalotu vassallam alla rasululloh vabad albatta bu musibat hammaniki uh, bu hammani boshiga kelgan ke ke musibat hozir mana shu uh, bu korona uh, virusi degan narsa bu balo uh, alloh taolo buni ko'tarsin hammamizni boshimizdan butun ummatni boshiga kelgan ke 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 bir balo bo'lib turibdi bu narsa katta bir balo lekin holat u darajada masalan biz vahima qilayotgan emas biz suhbatimizni o'rtasida buni tushuntirib aytdikku o'shanday qarash kerak bu narsaga ammo kabani oldi bo'shab qolishligi ham boshqa bu, bu albatta bizni musibatlarimizdan masiyatlarimizdan masiyatimiz uchun ne'matdan mahrum bo'lyapmiz hali vaqti keladi kaba buzilib ketadi uni nima deysiz keyin kaba buzilib ketadi lekin alhamdulillah hali musulmonlarda xayr bor xayr bor kabani atrofi bo'shab qolgan bilan atrofida haligi uchinchi qatta narigi masjidda nimasida aylanayotgan odamlar aylanib kaba tavob bo'lib turibdi alhamdulillah toza ham bo'shab qolgan u bo'shaganligi maydoni bo'shatib qo'yibdi lekin machidni atrofi nima uh, tavuf bo'lib turibdi alhamdulillah tavob to'xtagani yo'q vaqti keladi hali kaba buzilib ketadi rasululloh aytganlarki bir habash odam kelib turib qo'lida temiri bilan mana shuni qo'parib qo'parib toshlarni olayotganligini hozir ko'rib turibman dedilar ummat mana shu holatgacha hali borar ekan lekin alhamdulillah hozirgi holatda ummatda yaxshilik ko'p hali kabani tavf qilayotgan umrachilar haj borayotganlar million million odamlar buyoqdagi qancha boraman degan odamlar masjidlardagi ibodatlar masalan hamma joyda mana minglagan masjidlar obod masalan namozlar o'qilinyapti jumalar o'qilinyapti azonlar aytilyapti alhamdulillah yutuqlarimiz juda yam ko'p bir qaraganda yutuqlar judayam ko'p musulmonlarni ongini oshishligi olloh subhanaa taoloni katta bir rahmati mehribonchiligiki mana shu darslarimiz shulardan biri ollohni bir marhamati alhamdulillah alloh subhanava taolo o'zini fazli karami bilan mo'minlarga beruvchi zot lekin bu musibatlar hozir bo'layotgan narsalar albatta bizni ma'siyatimizdan biz nima qilishimiz kerak kerakga alloh taologa tavba qilaylik va tubu ilallohi jamian ayyuhal mo'minn ey mo'minlar hammalaring bitta bo'lib tavba qilinglar degan biz birga tavba qilishimiz kerak ollohga qaytaylik ayniqsa odamlarga mana shu isloh qilishlikka imkoniyati bor bo'lgan odamlar isloh qilishlik uni qo'lida bo'lgan odamlar ulamolar va rahbarlar bu narsada juda katta mas'uliyati bor buni bugun qilmasa odamlarga toat eshigini ochib bermasa balki aksincha qilsa toatni yopib mahsiyat eshiklarini ochib berayotgan bo'lsa allohi bu boshimizdagi musibatlar hech narsa bo'lmay qoladi bu narsalar hech narsa emas hali bu musibat kelmay inson yashasa ham baribir o'lmaydimi o'ladi o'lgandan keyin alloh taolo qiyomat kunida qabrga borganda insonni o'zi turg'izib so'raydi mana shu kunda hech kim foyda berolmaydi sizni mansabingiz ham sizni qo'lingizdagi pul ham yoningizdagi sizni sheriklaringiz ham hech kim foyda bermaydi buni siz yaxshi bilasiz hamma yaxshi biladi bu narsani ana shuning uchun mana shu narsani bir birimizga eslataylik ollohga qaytaylik inshaalloh alloh subhanava taolo fazli keng yana ham o'zini fazlini ziyoda qilib beradi allohu alam